Xabaringiz bor, Elliqal'a tumanida joylashgan katta qirqiz qalada arxeologik yodgorlik topildi. Xabarga ko'ra, may oyida Janubiy Orol bo'yi O'zbekiston Rossiya kompleks arxeologik ekspeditsiyasi arxeologik ishlarning 2-chi mavsumini boshlagan. Ekspeditsiya ishlarida Rossiya Fanlar Akademiyasi, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi va O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'limi ilmiy xodimlari ishtirok etmoqda. Kuni kecha Elliqal'a tumani hokimi Saydamat Saydalimovich Avezov arxeologik ishlarda ishtirok qilayotgan bir guruh arxeolog olimlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda arxeologik ishlarni olib borayotgan Balaxantsev, Balelov, Nikiforov hamda tumandagi tarix va arxeologiya muzeyi xodimlari, umumta'lim maktablarining tarix fan o'qituvchilari ishtirok qildilar. Suhbat tarzida o'tkazilgan uchrashuv davomida arxeolog olimlarning ta'kidlashicha, Elliqal'a tumandagi eng qadimiy qalalardan biri hisoblangan Katta Qirqiz qalasida aniqlangan yodgorlik miloddan avvalgi 4-3 asrlarda qurilgan bo'lib, milodiy 6-8 asrlargacha foydalanilgan. O'rganishlar jarayonida ko'pgina kulolchilik anjomlari qoldiqlari, ayollar taqinchoqlari, shuningdek, qala tashqarisidagi g'arbiy kompleksda rangli bo'yoqlar bilan chizilgan devor qoldiqlari topilgan. Ekspeditsiya xodimlarining aytishicha, bu tarixiy qalada ko'plab ilmiy tadqiqot ishlari hali olib boriladi. Uchrashuv davomida tuman hokimi Saydaman Saydalimovich Avezov so'zga chiqib, Katta Qirqiz qala yodgorligida amalga oshirilgan arxeologik qazilma ishlari mazkur mintaqada qadim davrlarda yashagan xalqlar tarixi to'g'risida yangi ma'lumotlarga asos bo'lishi mumkinligini ta'kidlab, tumandagi barcha umumta'lim maktablari yoshlari tumanimizning tarixini eski qal'alar haqida kengroq ma'lumotlarga ega bo'lishlari uchun o'qituvchi va o'quvchilarning qalalarga sayohati tashkil qilinishi bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berdi va ekspeditsiya xodimlariga tuman hokimligi tomonidan esdalik sovg'alarini topshirdi.